Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Qancha o'zingizni tanishtirgan bo'lsangiz. Mening ismim Abdusalom Botirxon. Men tijorat bilan Qozog'istonga chiqib, shu Qozog'istonda bir mezgil turib qoldim. Sizlarning adresingizni bir deytam. O'tandagi adresim O'g'il shahar To'pidan bo'lma. Meningki 8 qarindoshlik. 8 qarindishimninki 2 qiz, 6 o'g'il. Apam dadam bilan 10 to'q. Apam dadam bilan qaytishib ketdi. 5 akam vatanda qolgan. 2 adam men yolg'iz vatan sirtida tijoratdan chiqib kelib sharqib qoldim. Bu Qozog'istonda turib etib Xitoyda bo'layotgan zulmning ishib ketish sababi bilan Turkiyaga Ensirab keldim Turkiyaga. Qozog'istonda turishdim va ansirab Turkiyaga keldim. Turkiyaga kelib bu yerdan surishtirishimcha qarindoshlarimninki turmaga kirib ketganligini arayol anladım. Akam Abdukim Botirxon, ayoli Nurbuvi, ikkisini ham ayol kirib ketibdi, Nazi kampiga, jazo lagerlariga kirib ketdi deb oldim. Onun keyindikisi akam battı. Şu akamның ayoli Zülfiye yengimizni 18 yıl kesip ötüptü dep aldım. O yengimizden qilgan gunohi o'zi hukumat o'rnida ishlagan. Pensiyaga chiqqandan keyin Turkiyada bir akam bolalarni o'qitish uchun bu yerga chiqqan edi. Shu o'qitish jarayonida ayoli og'rib kelib, shu bolalarga qaraydigan odam yo'q. Çıkıp Türkiye'de bir ay şu ballağını tamak etip bekip duruş için de çıkan idi. Bir ay tutu kırıp gitti. Bu akamның balları olup bu çoğun oğlu bu kızı oludu. Bu onun kendiki kızı. Bu kızı bu en küçük oğlu. Bu akamninki qinapsi, ayolning apsi oludu. Bu hadimiz, bu çoğun apimiz Mişe'de bu ballağı tamak etip qarattı. Bu ballar bu mektepte o'qatdi. Bu qiynansın avval qanday hozir? Qiynansın o 70 kirge ayolni jazo lageriga kirgizib aldım. Bu adamning o'g'ilni 18 yıl kesib etibdi deb aldım. 16 yaş kirgan balani bir chiqib Turkiya o'qigan sababidan 18 yıl kesibdi. Bularning hech bir gunohi yo'q. Faqat qilgan gunohi nima? Turkiyaga chiqib o'qigan gunohi. Bular bu fanniy maktabda o'qigan bilan bular o'qish jarayonida mashinchilik medallarni ilib, mana bunchalar Turkiyaning nemisi o'qigan. Bular bu Turkiyada tug'ilgan iqomati. Bunu bu yana bir o'g'ilning iqomati. Bunu bu qizininki iqomati. Buna bu çoğun apımızın ikameti. Bu dadısının resim var dedi. dadısının ikameti. Bu apısının ikameti. Bu ballarının. Bu çoğun apımızın ikameti iken. Nima bular Turkiyada qonunliq iqomatni ilib, qonunliq holati turgan bir hech qanday bir dunyo mamlakatining qonuniga qarshi chiqmagan holati turgan bir
insonlar. Bular kelib shu Turkiyaning haqliq maktablarida fanniy maktab o'qigan, oliy yaxshi o'qigan bir bolalar. Shu faqat bu akamni qilgan gunohi nima desa, yaxshiroq o'qitay bolalarimni deganlar gunohi bor. Bu cho'apimizning gunohi nima desa, shu bolalar tamoq etgan gunohi bor. Boshqa gunohi yo'q. Shu 70 yosh kirib qolgan bir onada jazolarga akib solab qo'yibdi deb angladi. Yana bir xabar keldi, bu bolaların, bu 5 bolaninki onasi, akamning ayoli dunyodan qaytib ketibdi. O'zi og'riyotatdi. Yo'ldishini turmaga kirib ketgandan keyin shu bir zarbiga chidamay yengimiz dunyodan ketibdi bo'ldi. Dunyodan ketsa ayolining janoza namoziga chiqib qatnashamag'anligini oldi. Nima gunohi bor? Tamam bir ish qilgan bo'lsa edi, bir gunohi bo'lsa edi. Nim gunohi bor? Faqat bolalarni maktabda o'qitgan gunohmi? Turkiyaga kelib maktabda o'qitgan bir gunohmi? Bu qaysi bir inson bolalarni yaxshi o'qitishni xohlamaydi? Bu 16 yoshga kelgan bolani 18 yil kesib yutibdi. Hech bir gunohi yo'q, faqat chiqib o'qiganlik gunohi bor. Akılarımın hemmimiz asası cihetten takamda cezalarına arayal ekrbet kelgen onu öğrendim. Bu Türkiye bir demokratiyalı yarım Avrupa'nın bakın olan Avrupa siyaseti bilen ketip algan bütün dünya insanları kip ketadigan bir sayahat o'rni bu. Mazlumlarga yordam beradigan Bütün dünya mazlumlarga yordam beradigan. Bunun bu Türkiye kelganmi bir gunohmi? Türkiye maktabida o'qitgan bir gunohmi? Ben bu biz birinchidan Türkiye hükümeti, Türkiye xalqini biz qarindosh xalq bir xalq deb birinchidan yaxshi ko'ramiz. Ikkinchidan dunyoda bir taraqqiy qilgan bir davlat, tilimiz yaqin, qalbimiz yaqin deb bolalarimiz mishada o'qitishni xohlab akib o'qitgan gunohimiz bor. Boshqa bir gunohimiz yo'q. Shu o'qitgan gunohiga akamni 20 yil kesib yutibdi deb angladi. Ayoli dunyodan ketibdi. Bu onasi dunyodan ketsa, dadasini akirib 20 yil kesib etsa, bu cho'chordek bolalar qanday qiladi? Buni o'ylamadimi insonlar? Bu bolalarning nereden bilirsiniz? Hozir hech bir xabar yo'q. Hammani hech kimdan nada nim qotida uni bilmayman. Bu insonlar, dunyo insonlarninki bu ishlarga bir o'ylashib beqishini, bizga yordam qilishini so'rayman. Siz ahirdan bu davani nishoniyat qilayotganini anladım. Yana bir ilgirlab bir qilgan bir planınız bo'lsa, ahirgi bazası. Jinim tenim dolu bo'lsa, inshaalloh bir tomchi qinim qog'icha men jazo lageriniki taqalg'icha vatanim ozod bo'lishni to'xtamayman. Men Birleşken Devletler Teşkilatı, Avrupa İnsan Hakları Organi, Xalqaro Kechirim Teşkilatı, Türkiye Cumhuriyeti Başkanı hürmetlik Erdoğan efendimden tuqqanlarimning o'lik tirikligini bilib berishini o'tinib so'rayman. Allah ve Uyghur musulmonlarimga, Kazak, Kırgız, Türk ve dünyadaki bütün insanlarınki uyg'onishini, Xitoyning bu qilayotgan ishini bizga yordam qilishini so'rayman. Men har bir Uyg'ur musulmonga shuni demoqchimanki, bizda hadis hammamiz asosiyatdan ta'kidlanadigan bir hadis var.
Beşinlarga Peygamber Efendimiz diyor ki, Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, eğer sizlarga bir zulümni anlasanglar, ya ko'rsanglar, qo'linglar bilan to'xtatinglar. Qo'linglar bilan to'xtatish qudrating yetmasa, ig'zinglar bilan to'xtatinglar, danglar deydi. Uningga qudrating yetmasa, qalbing bilan qarshi qil deydi. Hey dünya yaşayotgan Uyg'ur musulmonlarim, Qozoq musulmonlarim, Qirg'iz va insonman degan qalbida zarrachilik iymoni va qarindoshlarim, men inson degan qarindoshlarim, bizga yordam qilinglar. Va bu hadisni tushuninglar. Bizningki vatanda qolgan qarindoshlarimiz qalbidan boshqa hech amoni yo'q. Amoni yo'q. Namoz o'qiyotgan qarindoshlarimizning namoznimi hatto ko'zning ishorati bilan o'qolmaydi. Buni bilasizlar. Ko'zini yumib sajda qilolmaydi. Namozni ko'z ishorati bilan o'qish ruxsat yo'q Xitoy zindonlarida. Bu yo'q. Buni hammamiz bilamiz. Bu ular qalbidan boshqa yerda, qalbdan boshqa hech bir buningga amal yo'q. Ammo biz sirt yashayotganlar uchun Alloh bir fursatni berib Xitoyning zulmidan bizni saqlab qilib beryapti. Endi bu hadisning ro'yiga asosan ularga qalbdan sukut qilish kelsa, bizga bu yerda qalbdan sukut qilish to'g'ri keladimi? Allohning oldiga borgan nima deb javob beramiz deb o'ylab qoldim. Kechida uyqum kelmaydi. Jinim qarindoshlarim namoz o'qib turib do'zaxga kirib kelsak, ugal bo'ladi bizga. Ugal bo'ldi jinim qarindoshlar. Bunu qiyomatga borganda o'lmaymiz deb o'ylamaylik, hammamiz o'lamiz. Bu o'lim hammamizga bor. Yaxshi yashaganga bu bor, yomon yashaganga bu bor. O'limdan qochib qutulgan hech bir inson yo'q. O'lim bizning qo'limizda emas. Bizning qo'limizda emas. Shuning uchun jinim qarindoshlarim bir hadisga amal qilaylik. Anglab qo'ysak hisob emas. Hozir bizning ig'izimiz bilan deyish imkoniyati bor ekan deylik. Haqdan deylik. Haqin deylik. Buni demasa qiyomatda ig'ir javob beramiz jinim qarindoshlarim. Sizlarga shuni tavsiya qilaman. Rahmat. Alloh hammalarni aman qilsin.